bismillahir rohmonir rohim endi undan keyin hulakodan keyin o'g'li abaqo hulako 663 yilda vafot etgandan keyin o'g'li qoldi ana shu abaqo o'rniga uning eng katta g'ami shu otasining dushmani barakatxonga <imitra> urushishi edi chunki hulako shuni vasiyat qilib qoldirib ketgan o'g'liga haqiqiy haqiqatdan ham mana shu barakatxonga urush ochdi abaqo lekin barakotxonning qo'mondoni nugay hulakonning o'g'li abaqoni oldida mag'lub bo'ldi bu o'tdik o'tgan darslarda ham nugay u barakatxonni eng asosiy qo'mondonlaridandi yengildi lekin keyingi marta g'alaba qildi barakatxon va bu erd birinchisini kan birinchisida birinchisida yuqoridagi ho'lakoni o'g'li g'alaba qildi nugayni qarshisida ikkinchisida keyin nugay, nugay mag'lub bo'ldi no'gay mag'lub bo'lgandan keyin barakotxon o'zi nimaga hulakon o'g'liga qarshi jangga chiqdi lekin bu to'qnashuvdan avval barakotxon yo'lda vafot etdi keyin barakotxondan keyin mangu temur qolgandi mangu temurga abuqaxon g'alaba qildi shu bilan keyin barakatxonni oilasi inqirozga uchray boshladi uni o'tdik ularni shimol tarixida abuqaxon hulaxon o'g'li qu'stontiniya imperatorning qiziga uylangandi bu ham otasiga o'xshab nasoniyga uylangan ulakon o'g'li demak bu yerda hozir qo'stontiniyaga abuo nimadan xatar bor edi barakatxondan musulmon u keyin mamnukiylardan xatar bor qo'stontiniy shug uchun ham bu qo'stontiniyadagi solibchilar qizlarini xulakoni o'g'li abuqaxonga berishyapti şey nima uchun musulmonlarga qarshi urushlik uchun musulmonlar mo'g'ullar oilasidan bo'lsin barokatxonni oilasi yoki bu yoqdagi malukiylar bo'lsin shunga qarshi urushlik uchun endi bu orada misrdagi sulton zohir bibars bilan qo'stontin imperator o'rtasida sulh bo'layotgandi shunda qo'stontin imperatori sulhni kengaytirishni istadi abu ham, -ham sulhga kirgizaylik degan ya'ni musulmonlar bilan birga u ham urushni to'xtatishlik uchun sulga kirgizishlikni taklif qildi lekin birinchisi bunga unamadi ya'ni birinchidan maqsad zohir bebars va mangu temurni abu qahonga urishlikka keciadi ya'ni chunki yani bu yerda misrdagi mamlukiylar bilan shimoldagi mo'g'ullar o'rtasida ham ittifoq sulh bor edi misrdagi mamlukiylar hozir qo'stontiniya bilan va shimoldagi mo'g'ullar bilan sulh tuzyapti va xustontina bilan sulh shunchaki ularni o'rtasida xustontiadagilar abuxonni ham sulhga qo'shmoqchi bo'lyapti lekin bunga misrdagilar rozi bo'lmadi chunki abuxoni dushmani bilan ularni sulhi bor borkim musulmonlar ya'ni barakatxonni oilasi mangu temur keyin abuxon bilan bo'roqxon o'rtasida chag'tayning navarasi urushlar bo'lib o'tdi chunki shimol mo'g'ullarining xoni mangu temur va qoyduq ibn qoshin ibn ug'toy su buroqxonni xonga urush qilishlikka gijgijladilar va xonning mulklariga uni tama qildirdilar ni o'zlari kuchi yetmagandan keyin boshqa mo'g'ullarni urushtirishyaptida unga qarshi ammo mamlukiylar urushlari e'tiboridan qarasak shomdagi hokimlar va misrdagi hokimlar olti yuz yetmish uchinchi yilda mo'g'ullarga g'alaba qildilar mardin shahrigacha yetib keldilar ikki yil o'tgandan keyin mo'g'ullar va mardins shahrining hokimi muzaffar ortiqiy beron mintaqasiga keldilar furot daryosi bo'yiga va u yerni qamalga oldilar u yerga kirolmadilar lekin chunki mamlukiylarning noibi qattiq himoya qildi u yerni shu paytda mo'g'ullar o'rtasida kasallik tarqay boshladi vabo bu ham ollohni bir yordami musulmonlarga keyin zohir bibars misrdan katta askarlar bilan mo'g'ullarga jangga keldi va mardin shahridan qamalni yechib yubordi yoki o'sha bero shahri mardin yaqinidagi va ular jangdan qaytib ketdilar mo'g'ullar ya'ni va bu voqealar olti yuz yetmish to'rtinchi yilning juda oxir oyini sakkizinchisida edi keyin abu xonga xabar yetib keldi misrdagi umarolar o'rtasida ixtilof voqea bo'layapti ekan ya'ni, yani mamlukiylar o'rtasida shuni fursat deb bildi abu abuxon shomga hujum qilishlikka olti yuz yetmish to'qqizinchi yilda katta bir guruh askar tayyorladi o'zining ukasi mangu temur ibn hulako boshchiligida va unga mardin shahrining hokimi ortiqqiy ham qo'shildi bu hamla yo'lga chiqdi shomga xabar yetib keldi misrdan va shomdan bir guruh askarlar e, keldilar musulmonlarni himoya qilishlik uchun shom ahlini va tatarlarni qalbiga qo'rquv tushdi ular o'zlari yetgan joylarini xarob qildilarda tezda yana kelgan joylariga qaytib ketdilar shomlilarni hujumlari to'xtamadi diyorbakr saljuiylar mintaqalariga shuning uchun ham abu yangi hamla uyushtirishlikni qaror qildi sakson mingdan ziyod qo'shin bilan askar to'diladi halab tomonga yurish qildi va bu askarlar ham yurish qildilar va shimoliy tomonlarni egallab kela boshladilar shom tomonidan va bu vaqtni o'zida yana abu mardin hokimi bilan bir guruh askarlari bilan rohba shahriga keldilar hodisalarni kuzatishlik uchun va askarlarning dushman askarlarini harakatini kuzatish uchun mana shu shaharga yetib keldilar ya'ni mardin shahriga va abu qaxon uch ming otlig'i bilan rohba shahriga kirib keldi va qal'ani qamalga oldi olti yuz saksoninchi yilda o'n yetti kundan keyin rajab oyining o'n to'rtinchisida mansur qorovun askarlari misrdan kelgan askarlar bu e, tatarlar bilan to'qnashdilar shimolda va ularga g'alaba qildilar va bir guruh askarlarni rohba shahriga jo'natdilar lekin abuqahon bag'dodga chekindi chunki shimoldagi askarlari mag'lub bo'lganligini xabar topdi xullas misrdan kelgan mamlukiylar mo'g'ullarga g'alaba qildilar shu shunday qilib aytganda aytyaptiki bu abu kunlari ulakkodan keyin urushdan bo'shamadi har xil jihatdan g'arbdan mamlukiylar bilan urushgan shimoldan avakisining bolalari shimolni mo'g'ullari oltin o'rda o'shalar bilan barakatxonni oilasi ular bilan urushdi sharqdan chaqatoy nevaralari bilan urushdi bu narsa yani to u vafot etganga qadar olti yuz saksoninchi yilga qadar davom etdi undan keyin uning ukasi takudar qoldi mana shu takudarni imperatorligi haqida u yuqoridagi akasi abuxondan keyin qoldi va islomni qabul qildi mana shuni yuqorida aytdikku musulmon olimlar qo'lida tarbiya topgan bu hulakon o'g'li otasi hulako musulmon murabbiylarga topshirgan edi takudar o'zini ismini ahmad deb qo'ydi va misr sultonlari mansur qolovon bilan aloqani yaxshilashlikni istadi chunki mana shuncha paytdan beri davom etib kelayotgan ilxonli mo'g'ullar bilan musulmonlar o'rtasidagi ixtiloflarga chek qo'yishni istadi va misrga bir guruh elchilar jo'natdi sulh uchunda olti yuz sakson birinchi yilda rajab oyida bu elchilar yetib keldi misrga va shu yilning o'zida shavol oyida qaytib ketishdi yana o'sha ahmad takudarni oldiga va ular <laughs> yo'ldan <laughs> qaytayotgan paytida ana shunda tatarlar amirlari musulmon yuqoridagi amir <laughs> ahmadni o'ldirishdi uni o'zini amaksning o'g'li boshqosh bo'ldi uni qatl qilinishligiga inqilob bo'ldia xullos musulmonlik uchun unga arg'un ibn aboqaxon unga inqilob qildi uni o'ldirib taxtga o'tirib oldi bu musulmonlarga ya'ni sulh taklif qilganligi uchun mo'g'ullarga bu narsa yoqmadi mana barakatxon ana shu narsadan qo'rqqandi uqor aytdikku barakatxon urushlarini islomiy deb islom urushi deb urushmagan ko'rinishidan ya'ni u shunchaki yerimni bermayapsan pulimni bermayapsan deb urush ochdi chunki barakatxon mana shu narsadan qo'rqqandi agar u ochiq islom deb urush qilsa mo'g'ullar uni qo'yib qo'ymaydi ana shu uchun ochiq islom mana qo'yib qo'ymadi ham o'g'li bo'lishiga qaramay o'ldirib yuborishyapti qarang takudar ahmadni islom deb haqiqiy harakat qila boshlaganligi uchun endi hozirgi zamonda ham ba'zi podshohlarga bunday qarasangiz ko'rinishida namoz o'qiydi qur'on o'qiydi va e, musulmonlar uzr beradiku ulamolar uzr beryapti kerak bo'lsa kofir mu'rtad demayapti uni yani ana shu e'tibordan uzr beryapti shunda uni kofir deganlar u uni kofir demaganlarga yani ana shu uchun uzr berishligi kerak masalan siz bir podshohni kofir deysiz namoz o'qiydi u qur'on deydi musulmonman deydi islom g'amidaman deydi bir podshoh siz uni kofir deysiz bir odam kofir demaydi siz kofir deysiz chunki u demokratman deyapti deysiz bacha vozlarga ruxsat berib qo'yibdi deysiz va hokazo shunga o'xshagan qonunlar kufriy qonunlarga u aytadiki bu ruxsat bergani yo'q aslida axir hozir senga islomiy xalifaman desa kim qo'yib qo'yadi uni shuning uchun bu ruxsat berdim demokratman degandek tutyapti o'zini deydi ana shunda siz uzr berishingiz kerak unga kofir demayotganga kofir desangiz o'zi deyvering o'zizni e'tiqodiz lekin kofir demayotganga sen kofirni kofir demading deb haligi qoidani ishlatib uni kofirga chiqarmaysiz chunki bu siyosat qadimdan bo'lgan mana haqiqatdan hozirgi zamonda bu batariqa a'lo bunaqa siyosatni qo'llamasa qo'yib qo'ymaydi hech kim islomiy bir faoliyat olib borishligiga masalan misrda ko'rdik muhammad mursini u ham demokratman deb chiqdi lekin endi baribir musulmonligi musulmoncha bir gaplari borligi uchun qo'yib qo'yishmadi u odamni ham mana shunaqa masalan shayxlar ikki xil fikr bildirdi sh muhammad musiyni shayx ulvon kofir degan u dedi chunki a shu demokratman degani uchun nasoniy bilan musulmon o'rtasida farq yo'q deganligi uchun lekin misrdagi shayxlar bir ovozdan hammasi uni musulmondir edi shayx mustafa adaviylar shayx abushoqlar boshqa qancha shayxlar hammasi musulmon derdi uni va shayx falastiniy abu qotada falastiniy musulmon rohmaulloh deb gapiradi uni haligacha mursiyni gaplari haqiqiy kufr gap ga qarasangiz demokratman degan mursiy o'zini va musulmon bilan nasoni o'rtasida farqi yo'q degan gaplari bor lekin ular aytishadiki maqsadi bu odamni endi shunaqangi bir siyosat qilib musulmonlarga yordam berish edi hech kim inkor qilaolmaydi maqsadi haqiqatdan musulmonlarga yordam berish edi uni taxt istab kelgan odam emas edi haqiqatdan ham uni siyratidan chunki yaxshi yani, bilamiz uni oilasini yaxshi bilamiz muhammad mursi yani, oddiy musulmon odamlar butun oilasi hammasi dindor odamlar o'zi qori edi yana o'g'illarini qarasangiz hammasi dindor qori shunaqangi bir ilmli o'g'illari o'g'illari ham haligacha qizlari hammasi hijobda niqobda yuradi o'zini xotini ham shunaqa niqobda yurardi musulmon oila xullas tamomiy ravishda musulmon oila endi ana shunaqangi gaplari bor ana shuning uchun mana shunaqa paytda uzr berish kerak ulamolar endi ikki xil fikrda ba'zilar uzr berdi ba'zilar uzr bermaydi aytmoqchimizki siyosat jihatdan mana shunaqa narsalar bu qilinishligi tarixdan bo'lgan mana chunki shunday qilmasa qo'ymaydi kofirlar mana hozir maqsad mana takudar ahmad a o'glini ham mana uzoqqa bormadi shunday o'ldirib yuoisiinqiloq qilib endi bu fikr qarash men kim bu yerda to'g'ri kim noto'g'riligini aytmoqchi emasman bu fikr qarash kimdir aytadiki sen islomni yani, ushlab qoladigan devormassan emasan o'zingni ishingni qil deydi kimdir aytadiki hamma senga o'xshab o'zini ishini qilaversa musulmonlarga kim qaraydi ki, kim, kim yordam beradi deydi bu fikr qarash ikkala tomonni ham uzri bor bu narsada xullas mana sulh bo'lmayapti qarang sulh bo'lganda qancha yaxshilik bo'lardi endi bo'lmagan narsani bo'lsa edi ham demaymiz aslid farazan aytyapmizda im i̇şte bo'lmagani yaxshi ekan shu bo'lmagani yaxshiligi uchun ham olloh shuni taqdir qildi mana misr bilan ya'ni musulmonlar bilan mamukiylar bilan elikxonlar o'rtasida ittifoq bo'lmadi ya'ni o'sha yani, işte, takudar ahmad qatl qilindi uning o'rniga amakisining o'g'li akasining o'g'li arg'un ibn abaqo keldi endi ki misrga ketgan haligi elchilar u sulton ahmadlari o'ldirilganligidan xabari yo'q edi ya'ni musulmon mo'g'ili o'ldirilganidan takudar mansur qolovun bilan damashqda uchrashishdi keyin bu elchilarga xabar yetib keldi nimalar sodir bo'lganligi ya'ni u yoqda o'ldirildi ahmad takudar endi sulhga hech qanday hojat yo'qligini ular bildilar va elchilar damashqda qoldi shundan keyin sulton qoluvi misrga qaytdi va tatarlarni elchilarining raisi vafot etdi shu paytda abdurahmon sheroziy degan kishi bu ham musulmon bo'lgan ekanda qarang elchisi ham ismi ham abdurahmon va elchilarni qolganlarini esa qamaldi ba'zilarini qamoqdan qo'yib yuborildi ba'zilariga shaharlarga qaytib ketishga izn berildi chunki ular endi haligi eski amirlari musulmon takudar ahmad qatl bo'lgandan keyin ular ham yangi amirni gapiga bo'ysunib ixtilof chiqara boshlaganda musulmonlarga zarar bera boshlagan shuning uchun ba'zlarni qamab qo'yilgan ba'zilarini qo'yib yuborildi xullas endi kim keldi eikxoniylar oilasiga ki argun keldi mana endi o'sha argun haqida takudar ko'pga bormadi bu o'zining amakisi yuqoridagi ahmad takudarga inqilob qildi aytdik uni islomi uchun va u tatarlarni eng ashaddiy dushmani bo'lgan mamlukiylar bilan ittifoq qilmoqchi bo'lgani uchun uni inqilob qilib o'ldirdi mana shu argun va taxtga o'tirdi uni o'rniga ellikxoniylar oilasiga taxtga o'tirdi olti yuz sakson uchinchi yilda va yana musulmonlarni ozor berishlikni boshladi va musulmonlarni mansablardan olib tashlashlikni boshladi yuqoridagi yani takudar islomga kirdiku mas'ullarni musulmon qilib tashlaganda u askar boshi deysizmi boshqami ana shularni hammasini yo'qota boshlagan endi va arman Kafrlar, yani va solibiylar bilan ittifoq tuzib oldi kofir xristianlar bilan mansur qarovunga qarshi ya'ni misrdagi ma musulmonlarga qarshi va yana o'sha shimoldagi mo'g'ullar xonlariga qarshi haligi yani barakatxonni oilasi bolalari mangu bor edi u ham islom islomga kirganda shimol mo'g'ullaridan va islom shariatini tadbiq qilishligini e'lon qilgandi u barakatxondan keyingilarda endi u mangu va misrdagi sulton qolovun mansur bilan aloqalari yaxshi edi uni shuning uchun unga ham qarshi ur urush ochdi islomni tadbiq qilaman deganligi uchun mana bu yuqoridagi argun argun ya'ni unga qarshi ur urush ochyapti manguga qarshi keyin argun olti yuz to'qson birinchi yilda vafot etdi undan keyin uning ukasi gihatu ibn abaqaxon qoldi ana endi beshinchisi giyhatu ki hatu yoki giyhatu deyiladi arab tilida g harfi yo'qligi uchun kiyxatu deyiladi aslida turkiy manbalarda gihatu, gihatu deyiladi deyil. mana deyil. shu gihatu bu elikxonliklar oilasiga kelganda ki bu yoqda usmoniylar asosan mana shu bilan urushgan nima usmon g'oziy ertug'ul g'oziy dadasidan de, keyin asosan uni o'sha urushlari siyosiy faoliyatlari mo'g'ullar bilan bo'lganda mana shu giyxatu uning askarlari qo'mondonlari mana shuni oilasi bilan ya'ni usmoniylar urushgan asosan bu o'sha argundan keyin keldi bular ham shu eng ashaddiy mo'g'ullarni qolgan sarqitlaridan gixatu oilasi yani musulmonlarga qattiq ozor bergan xususan o'sha paytdagi osha turk musulmonlar o'sha paytlarda ularga ozor berardi u ham o'sha ilkxoniylar argunni yo'lidan yurdi ya'ni quruq ana shu zulm manmansirash shunaqangi siyosatni olib borgan lekin ko'p o'tmasdan olti yuz to'qson uchinchi yilda o'ldirildi uni o'zi uning o'rniga amaksning o'g'li baydu ibn tarahay ibn hulako qoldi hulakoni navrasi ne, bu mana baydu ibn tarahay, ibn hulako oltinchisi baydu demak mana elikxonliklar oilasidan bu ham ko'p o'tmay qatl qilindi olti yuz to'qson beshinchi yilda chunki juda yam xulqi yomon edi o'zini askarlariga joniga tegan shuning uchun o'ldirishgan yettinchisi g'ozan yani buni o'tdik g'ozanni bu g'ozan kim g'ozan ibn arg'un yani arg'unni o'g'li bu o'tgan ibn abaqo ibn hulako hulakoni nevarasini o'g'li bo'lyapti bu g'ozan butparast bo'lib bu katta bo'lgan aslida keyin olti yuz to'qson to'rtinchi yilda islomni qabul qildi o'zini mahmud deb nomladi olti yuz to'qson beshinchi yilda ilxoniylar oilasining boshqaruvi unga kelib tushdi yuqoridagi baydudan keyin ya'ni g'ozan islomga kirdi u bilan birga tuliyning oilasi ham hammasi islomga kirdi g'ozan islomga kirgan kunda mo'g'ullardan yetmish mingtasi islomga kirgan bu yerda yetmish mingta deylibdi bir rivoyatlarda yuz mingta mo'g'ul islomga kirgan y uni islomiga bir musulmon olim sabab bo'lgan hamidoniy deyiladi tahallu to'liq ismi nimasi tarifi hozir yodimda yo'q u olimni hamdoniylar ko'p asli hamdon bir shaharga nisab berilgan xullas o'sha bir musulmon olim sabab bo'lgan mana shu g'ozonni islomiga qarang bir odamni islomiga sabab bo'lib u odamni islomidan esa keyin yana yuz ming odam islomga kiryapti aslid rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda bitta odamni olloh sabab ssabab hidoyat qilishligi senga qizil tuyalardan yaxshi deganlar endi bu olimni sababidan qarang yuz ming odam oddiy odam ham emas bular shu paytgacha islomga eng zarar berib yurgan odamlar mo'g'ullar islomga kirib ketyapti shunday qilib tamomiyligicha ellikxonliklar oilasi musulmon bo'lib ketdi qarang mana bu ham yuqorida aytgan qoidamizga bitta dalil tug'yon davlatini bittada qo'parib tashlash qiyin ellikxonliklar davlatini qarang nechtasi musulmon hamki bu davlatni qo'parib tashlab bo'lmayotgandi yoki islomiylashtirib tashlab bo'lmayotgandi qancha harakatlardan keyin necha martalab urinishlardan keyin oxiri oxiri mana musulmon bo'lib ketdi l oilasi ham khan hozir qani iloilar yo'q musulmon ketdi ular umuman aralashib ketdi u, u millat jihatdan ham din jihatdan ham musulmonlarni ichiga to'g'ri bular musulmon bo'lgani bilan musulmonlarga oishni to'xtatmadi baribir endi bu narsa mo'g'illargagina xos emas buni hamma musulmonlar qilgan o'tyapmiz tarixda abbosiylar bilan umoviylar urushdi abbosiylar o'zi bilan bir biri bilan qanchasi urushdi abbosiylar bilan shiyalar keyin qancha saljuqiylar bilan urushlar bo'lib o'tdi bu yerda yana buvahiylar deganlar ayyubiylar bir biri bilan urishladi zinkiylar u faqat mo'g'ullar ishi emas musulmon bo'lsa ham bir biri bilan urushaverish agar endi biz mo'g'ullarni musulmon bo'lib turib shunga qaramay biz bilan urushganligi uchun ey bularni islomi soxta ekan desak unda shuncha tarixdagi qolganlardan islomni islomini soxta kerak aks holda millatchi bo'lamiz mo'g'ullarga ham shunday qilgani uchun ularni islomiga tan olmasak agar shuning uchun ham aytyapmizki ular islomga kirgan haqiqiy iixonilar faqat endi bu taxt talashuvi bu hamma musulmonlarda bor endi shunga qaramay mana o'sha ilikxoniylar musulmonlar bilan urushdi tinmay olti yuz to'qson sakkizinchi yilda g'ozan shom diyorlariga g'azot qilishni istadi damishq damashq amiri noibi qopchoq va bir guruh yana katta amirlar uni ki oldiga keldilar ya'ni g'ozanga qo'shilyaptilarda va o'zining qo'mondoni salamushni yigirma besh ming askar bilan e, kichik osiyodan ya'ni hozirgi anadol turkiya hududlaridan askar to'dalashga jo'natdi va undan keyin shomga hujumni boshlashlikni reja qildi g'ozan ya'ni va o'zining askarlari bilan diyorbakrdan yo'lga chiqdi to'qnashuv firot daryosi bo'yida bu bo'lishi kerak edi lekin salamush o'ziga ishni talab qildi ya'ni u askar tu'dirab kelishi kerak edi o'zi mustaqillik e'lon qilib yubordi g'ozan unga qarshi kurashishlik uchun bir guruh askarlarni jo'natdi o'zini qo'mondoni unga siyon qilgani uchun ya'ni qarshi va o'zi va qapchaq bilan birga yuqoridagi qo'mondon qapchaq tebris shahriga qaytdi g'ozonning quvvatlari salamush quvvatlari bilan rajab oyining yigirma beshinchisida to'qnashdilar va salamushning askarlari mag'lub bo'ldi damashqqa qochdilar lekin halab noibi sayfuddin balabon o'sha e, paytda katta quvvat bilan mardin shahriga yurish qildi ramazon oyida va uning atrofini talon taroj qildilar mardin amiri mansur artuqey bo'lsa unga olti yuz to'qson uchinchi yillarda imorat kelgandi mamlukiylar bilan bir jihatdan aloqasi bor edi va g'ozanga m itoat qilishligini izhor qilardi uni eng katta muxlislaridan endi g'ozan shom diyorlarini hujum qilishligiga g'azot qilishligiga sabab o'sha salamus salamush yuqoridagi qo'mondon mardinga hujum qilganligi asosan sabab bo'ldi olti yuz o'n to'qqizinchi yilda keyin mana shom diyorlariga hamla qildi g'ozan yani lekin g'alaba qilmadi g'ozan bu hujumiga bahona qilib nasur muhammad ibn qolovunga maktub jo'natdi va shomdan chekinishligini shom ahlining roziligi rozi qilishligi bilan uni oqladi va unga misrdan bir guruh askarlari urushga kelganligini bildirdi ya'ni xullas shuni bahona qilyapti ya'ni sizlar urushni ochdinglar shuning uchun men urush ochyapman deb shomga kirishlikni bahona qilyapti va o'zi musulmonlarga urush qilishlik niyati yo'qligini bahona qildi g'ozani ya'ni keyin muhammad qorovun bir guruh elchilar jo'natdi kelishuv bo'lishligi uchun lekin kelishuvlar foyda bermadi ikki taraf o'rtasida janglar davom etdi buni mana man zamonidagi voqealar bilan qo'shib o'rganib aytdik o'sha paytlarda mana muzokaralar olib bordilarkubular bilan keyin shu paytlarda diyor bakr mintaqasida tatarlar zaiflashdi chunki o'sha paytda aholilar tatarlarni qayerda ko'rsa ko'chalarda ushlab o'ldira boshladilar qodir bo'lgancha odamlar o'zi himmat bilan ularni yo'qotishga harakat qilyaptilarda va keyin tatarlar hokimlaridan jangkuli ibn bobo ajrab chiqdi ulardan va misrga qochib ketdi bir guruh tatar amirlari bilan yetti yuz uchinchi yilda lekin g'ozan damashq noibiga iziddin oybekka uni itoatiga kirishlikni chaqirdi musulmonlarni quvvatini ziyoda qilishlik uchun o'zining itoatiga kirishligini chaqirdi chunki bunga bahona qilib aytdiki mamlukiylar askarlari fasod qilyapti mardin shahriga hujum qilyapti diyor bakrga dedilar hop va bu, bunga bahona qilib shomga hamlalarini rukach qildi ya'ni mamlukiylarni shomga hamla qilganligini bizga hujum qildi ular degan va endi o'sha shahshab jang shahhab jangida mag'lubiyatini o'shalarni sabab qilib zikr qildi yana o'tdik ularni hammasini o'sha shaxshab jangida shaxqab xalifa va sultonlar o'zlari ishtirok etgan ya'ni xalifadan maqsad abbosiy halifa misrdan kelgan sulton ya'ni mamlukiylar o'sha janglarda int r ham ishtirok etdi ularni hammasini o'tdik yani, shom askarlari misr askarlari jamlandi va tatarlar mag'lub bo'lib orqaga qochdilar aynijo voqealari hammasini o'tdik ularni takror keltiribdilar ammo shimol mo'g'illariga nisbatan o'shanda toqtoy g'ozonga tahdid qildi unga murog'a va tibri shaharlarini berishlikni so'radi yana o'sha gap olakodan ham so'rab keladiku shimoldagi mo'g'illar u shaharlarni endi haligacha so'rashyapti sure, şey lekin g'ozon buni rad qildi keyin toqtoy iroq tomonga qarab yo'lga chiqdi ammo g'ozon esa bu yerda shomda mag'lub bo'lgan edi unga urushshlikka bormadi o'tmasdan yetti yuz uchinchi yilda vafot etdi undan keyin uni o'g'li o'ljayto qoldi o'g'ili emas ukasi ekan shundiy ham o'qib qo'yamiz u ham nasoniy bo'lib ulg'aygan keyin islomni qabul qildi akasidan keyin taxtga o'tirdi g'ozondan keyin o'zini muhammad xorabanda deb nomladi va rofiziylikni izhor qildi shiya bo'ldi ya'ni yetti yuz to'qqizinchi yilda va butun xalqni shiya qilishga harakat qildi mardin sohibi qiziga uylandi dunyo xotin degan ayolga mardinni hokimiga mardin endi hozir irondagi shahar yetti yuz to'qqizinchi yillarda lekin uning otasi sulton nosir muhammad ibn qolovunni nomidan xutba qilardi ya'ni unga tobdi misrga mo'g'ullarga emas yetti yuz o'ninchi yillarda va u o'zining vaziyatini saqlashlikni istardi ya'ni hokimlikda qolishnida quvvatlarni muvozanatida qoldirishni istardi va mamlukiylarni uning yurtlariga hujum qilishini oldini olishni istardi shuning uchun ham mamlukiylar nomidan xutba qilardi o'zini kuyovi yuqordg mog'il j nomidan emas yani unga tovbe emasedimisgatobe edi va yetti yuz o'n birinchi yillarda misrdan shomdan qochgan mamlukiylarni amirlarini kutib ola boshladi u va shom noibi tatar amirlari bilan kelgan amirlarni ham kutib oldi nu <Sundur>, afrumlarni ya'ni misrdan va boshqa shomdan qochgan muxoliflarni boshpana bera boshladida bu narsa tabiiyki misrdagi mamlukiylarga yoqmaydi ularni muxolifiga boshpana berish keyin yetti yuz o'n ikkinchi yilda mardin sohibi vafot etdi malik mansur Man Man najmuddin ilg'oziy va undan keyin unga o'g'li malikul odil aloiddin ali qoldi keyin qora va afrum sulton muhammad xorobandani shomni va misrni g'azot qilishlikka tezladilar lekin uning jur'ati yetmadi g'azotga va yetti yuz o'n ikkinchi yilda mardin sohibi bilan birga rohba shahrini qamalga oldilar ramazon oyida va misr va shom sultoni nosir muhammad edi o'sha paytda u kishi e, unga qarshi yo'lga chiqdi va xorobanda keyin chekindi yetti yuz o'n uchinchi yilda xorobanda shimol e, mo'g'ullari taqitoyga qarshi hamla uyushtirdi mardin hokimi ham u bilan birga edi hor bilan va mamlukiy amir qorasungur ham va qorasungurni quvvati shijoati yordami bilan g'alaba qilishga muvaffaq bo'ldi ya'ni taxtoyga g'alaba qildi keyin taxtoy misr sultoniga maktub yozdi va unga tushgan mag'lubiyatlarni shikoyat qildi va mag'lubiyatining asosiy sababi qora sungurning quvvati va shijoati ekanligini aytdi ya'ni misrda hokimlarga tobiyda endi u qora shuning uchun uni tiyib qo'yishlikni talab qilyapti misrliklardan va unga qurol yaroq bilan yordam berishlikni talab qildi misrdan ya'ni o'sha shimol mo'g'ullari talab qilyapti keyin ikki tomon o'rtasida ittifoq bo'ldi bu ittifoq bilan shimol mo'g'ullar bilan misrliklar ittifoq qilib xarobandaga ya'ni o'sha elikxonliklarga urush qilindi lekin bu urush bilan hech narsa o'zgarmadi taqtoy vafot etdi o'sha yili undan keyin uning o'g'li muhammad o'zbek qoldi uni o'tdik u yog'i nima bo'lganligini o'zbek o'zbekxonliklar ular ham hammasi musulmonlar shimoldagi mo'g'ullar yetti yuz o'n beshinchi yilda mamlukiylar sultoni nosir muhammad ibn qolovun halabdan bir guruh kishilarni olti yuz chavandozni amir shihobiddin qoratoy bilan mardinga g'azot qilishlik uchun hujum qilishlik uchun jo'natdi ular hujum qildilar yo'lda bir guruh tatarlarni topdilar mingta chavandoz otliqlar mardinga kelayotganedi ular ham soliq olishlik uchun qoratoy ularga hujum qildi va ulardan yetti yuzta otliqni o'ldirdi ikki yuztasini asir oldi va ulardagi narsalarni tortib oldi keyin shu yilning yani shabon oyida halabdan bir guruh kishilar besh ming otliq boshchiligida omad shahriga hujum qildilar va ba'zi malarni egalladilar u yerda odamlarni o'ldirib talon taroj qilib qaytdilar yetti yuz o'n oltinchi yilda humayzo ibn abu nammiy makkadan muhammad xorobandaga keldi ahli makkaga qarshi unga yordam berishligini talab qildi rofiziylar unga yordam berdi va unga bir guruh rosonlik askarlarni qoib jihozladilar lekin bu orada shu muhammad xorobanda vafot etdi keyin humayzo umidchisi bo'lib qaytib ketdi ya'na makkani egallashni istagandida xorobandadan keyin o'g'li abu said qoldi bu oxirgisi mana shu bilan yakunlanadi to'qqizinchisi abu said bahodirxon ilxonliklar oilasini eng oxirgi vakillaridan bu taxtga o'tirgan yosh bola edi o'n ikki yosh va fi ahdii adatianat adati sunnatideapti va mana yani. shu abu saidning zamonida ilkxonliklar davlatiga sunnat qaytdi sunnatdan maqsad ahli sunnat bu yuqorida shiya bo'lib ketgandiku ediku bular ilkxonliklar otasi bahodirxonni dadasi e, rofiziylik mazhabini yoygandi keyin yana sunniylikka qaytdi abu saidning zamonida bu abu saidni jubon degan vaziri bor edi otasidan qolgan vaziri davlatni shu boshqarardi o'zi yosh boy eda o'n ikki yosh abu said mana shu vazir shimoldagi mo'g'il o'zbekxonni shaharlarni qo'lga olishlik uchun chaqirdi o'zbekxon chunki shimol mo'g'ullarni boshligi mana o'zbekiston davlati shun nomiga tashkil topgan dediku o'tgan darsrdaam ammo o'zbekxon shimoldan bu elikxonliklarni kelib boshqarishlikka rozi bo'lmadi nimaga bunday qilmagan endi alloh alam ehtimol qo'rqqan mo'g'ullar uni o'ldirib yuborishligidan o'ziga yarasha katta xonligi bor edi o'zbekxonni ham xullas kelmadi mana bu unga hozir ikkita mo'g'ullar oilasini taklif qilib turibdi boshqarishlikni ya'ni shimolda o'zinikini buyoqda janobda elikxonliklarniini yosh bola chunki davlatni boshqarolmaydi deb taklif qildi o'zbekxonga lekin o'zbekxon kelishlikni istamadi o'zbekxon kelmagandan keyin jubon o'zi davlatni qo'liga olib oldi vazir ya'ni yuqoridagi abu said bahodirning vaziri bu jubon davlatni qo'liga olib olgandan keyin bu narsadan qolgan amirlarni g'azabi keldi ellikxoniylar oilasidagilarda ya'ni o'zbekxonga maktub yozishdi o'sha yana o'sha shimoldagi mo'g'ulga va baysurxonga bu turkistonni qo'mondoni edi umoron nahr o'lkalarini boshlig'i edi baysurxo bizni o'lkarni boshligi bo'lgan o'sha ya'ni unga maktub yozishdi xullas bu o'sha chag'itoyning navralaridan bu shaharda kelib mana bu vazirdan jubondan qaytib olishlikni yordam so'rashdi yuqoridagi baysulxon xuroson mintaqalariga ham hukmron edi uni bir qismlarini elkxonliylar boshqarardi u ilk boshqarayotgan o'lkalarni egallab oldi ya'ni baysurxon va mozindaron shahrigacha yetib keldi ironda bu va muhammad <muchemotor> o'zbekxondan u shimol tomondan kelishligini talab qildi ya'ni ikki tomondan baysulxon bilan o'zbekxon bu janubdagi eikxonliklar oilasidagi mana vazir podshoh bo'lgan jubonga qarshi kelishyapti endi qiziq yuqorida taklif qilganda kelmay nimaga endi podshoh bo'lgandan keyin kelyapti kelyaptidi taklif qilganda kelmaganligi ular buni bir qopqon bizga deb qo'rqishgan shuning uchun ham endi mana o'zlari hujum qilib bosilmoqchi bo'lishyapti şey abu said Yani ilk boshlig'i muhammad o'zbekxonga askar jo'natdi lekin bu askarlar mag'lub bo'ldi keyin o'zi jangga chiqdi abu said yosh bola holatida va bir guruh askarlarni bo'lsa baysulxonga jo'natdi u xurosondan navron nahridan kelayotgandiku jubon boshchiligidagilarni o'sha xurosonga jo'natdi jubon boshchiligidagilar baysulxonga g'alaba qildilar uni xurosondan chiqarib yubordilar keyin abu said jubonga qaytib kelishlikni uni yonida turishlikni muhammad o'zbekka e qarshi urishshlikni talab qilib maktub jo'natdi lekin muhammad o'zbek bilan <coughs> abu said o'rtasida urush bo'lmadi chunki o'zbekxon orqaga qaytib ketdi baysurxonni mag'lubiyatini eshitgandan keyin keyin abu said va jubon ham asbaxonga o'zlarini poytaxtlariga qaytib keldilar va o'zbekxonga va baysurxonga maktub jo'natib ularni urushga tezlagan amirlarni qo'lga oldilar ya'ni inqilobchilar degani ularga azob berib o'ldirdilar ba'zilari qochib qoldi muhammad o'zbekxonni oldiga va uni yana abu said bilan urush qilishlikka kecizladilar keyin o'zbekxon misrdagi sulton muhammad qolovunga yordam so'rab maktub yozdi ya'ni o'sha lkxonilar oilasiga qarshi lekin nosir muhammad qolovun yordam bermadi balki abu said bilan o'rtada sulh borligini aytib uzr so'radi o'zbekxondan haqiqatdan bu sulh bo'lgandi chunki keyin muhammad o'zbekxon mavron ahr podshohlari kubak bilan birlashdi bu baysurxoni o'ldirilgandan keyin mavron ahrni qo'lga olgandi bu kubak degani yetti yuz yigirmanchi yilda o'zbekxon shu bilan birlashdi lekin yetti yuz yigirma ikkinchi yilda o'zbekxonni o'zi ham vafot etdi undan keyin o'g'li mahmudjonibek qoldi u ozarbayjonni noibi ashrof ibn temur ibn jubondan olib qo'ydi va o'zining o'g'li muhammad berdini birdi, uning o'rniga qo'ydi yani xullas bu elixoniylardan olib qo'yyaptida ozarbayjonni shimoldagi mo'g'illar ana shu abu saidning zamonida ilikxoniylarni davlati orqaga keta boshladi hamma noyiblar mustaqillik e'lon qila boshladilar amirlarni hammasini tamaasi zohir bo'la boshladi har xil jihatlarda abu said yetti yuzi o'ttiz oltinchi yilda vafot etdi abu saidning bolalari yo'q edi shuning uchun ahli davlat undan keyin ixtilof qildilar shu bilan ellikxo oilasi yo'qolib ketdi alhamdulillah ana yo'qolganda ham musulmon bo'lib yo'qolib ketdi ismigacha musulmon bo'lib ketdi bularni qarang abu said sahobiyda ismi endi kunyasi yoki keyin davlat kishilari o'zlariga musoxonni boshliq qildilar va davlatni esa ali bosho boshqarardi shayx hasan ibn husayn ibn aqbug'o ibn hulako osiyo so'roqda qamoqda edi uni qamoqdan qo'yib yuborildi navralaridan bu ham bag'dodga yetdi va muso xonni olib tashladi uni o'rniga muhammad anbarjini qo'yishdi eikxoniylar oilasining biri bu ham va shayx hasan bag'doddan bag'dod va tibris shaharlariga shaharlarni egalladi va jaloiriylar davlatiga asos soldi ularni ham o'tamiz mo'g'ullardan keyin tashkil topgan davlat bu jaloiriylar davlati bu ham mo'g'illar ya'ni b o'ha morun nah o'lkalaridan kelgan mo'g'ullar keyin osiyo su'groda osiyo so'ro turkiya hasan ibn temirdosh yurish qilib keldi tebriz shahrini egalladi va muhammad abn anbarjini o'ldirdi keyin shayx hasan bododga yurish qilib o'sha yerda qaror topdi keyin hasan ibn temirdosh tebrizda qaror topdi va sotibekni abu saidning singlisini sultona qilib qo'ydi tibris shahriga va uni hulakoning navoralaridan biriga nikohlab qo'ydi sulaymon degan bir nevarasiga lekin jubonning bolalari azarbayjon va tibris shahrini egalladilar mana bu yerda jadval berilibdi chingizxondan keyin hulako keyin bolalari toki man abu saidga qadar bo'lgan sulolasi jadvalda berilgan ammo diyor bakr mintaqasida ibrohim shoh ibn barombiy ibn sanutoy yerda hukmronlik qilardi keyin artano degani osiyo sug'roga hukmronlik qildi va mardinda ortiqqiylar sulolasiga chek qo'ydi tatarlarni noyiblariga elikxon yoki jaloeliklarga tobi oilalarni hammasini yo'qotdi va xuroson diyorlariga bo'lsa tug'ay temur chingizxonning farzandlaridan navralardan o'sha egalik qilardi shunday qilib ellikxoniylar davlati mana shunaqangi sulolalarga bo'linib ketdi shayx hasan jaloiriy bag'dodda qoldi to vafot etganga qadar yetti yuz ellik sakkizinchi yilda undan keyin uning o'g'li uays qoldi u ham bog'dodda hukmronlik qildi o'n sakkiz yil yetti yuz yetmish oltinchi yilga qadar undan keyin uning bolalari ham ixtiloflashdi bir biri bilan ali ibn uays bag'dodda husayn uays tibrizda keyin shuja yani, ibn muzaffar al yazdiy degani keldi tibrizni egalladi husayns keyin akasini oldiga alini oldiga bog'dodga qochib ketdi so'ngra akasiga bag'dodda inqilob qildi bag'doddan akasini olib qo'ydi akasidan olib qo'ydi bag'dodni keyin tibrizga hujum qildi tibrizni yana shuja de, ibn muzaffardan qaytib oldi keyin asvaxonga yurdi va u yerda davlat tashkil qildi va husayn ibn uey keyin bag'dod va tibrizdan chiqdi lekin ali ibn ko'p turmasdan yana qaytib kelib bag'dodni akasi husayndan olib qo'ydi keyin ali bag'dodda qoldi husayn tibrizda qoldi uni yonida ahmad degan ukasi ham bor edi ahmad ibn uvays keyin bu o'zining akasiga inqilob qildi husaynga va ardbil shahriga u husayn qochib ketdi keyin so'ngra tebrizga qaytdi va yana yuqorida yana ahmad arbil shahriga ketdi deyapti deyaptian ahmad arbil shahrliga ketdi keyin tebrizga qaytib kelib yana husayndan qaytib oldi uni husayn keyin berkinib qochib ketdi va uni qo'lga olib o'ldirishdi so'ngra bag'dodga yurish qildi va narigi akasi alidan bag'dodni olib qo'ydi va shunday qilib ahmad bag'dodda qoldi to temurlang bag'dodga kirib kelganga qadar oxiri keyin amir temur bag'doda kirib kelgandan bularni mo'g'ullarni hammasidan oladi shunda aytilingan mana u mo'g'ullarni o'ldirgani yoki o'sha shiyalar bular deyilgan lekin nima bo'lganda ham musulmonlar edi mana bular hammasi ismlariga ham qarasangiz ali muhammad husayn temurlarng oxiri bularni qo'ldan olib qo'yadi ya'ni ellikxonlar qolgan sulolarni qo'lidan yetti yuz to'qson oltinchi yilda bag'dodni olib qo'yadi ahmad ibn vays misrga qochadi zohir barquqni malukiylarni himoyasiga e,